Pensiyaga chiqqan odam uchun eng og'ir narsa nimani bilasizmi? Pul bor, huquq bor, imtiyoz bor. Lekin vaqtida murojaat qilinmagani uchun o'sha pul qo'lga tegmay qoladi. Ayniqsa iyul oyida ayrim to'lovlar, qayta hisoblashlar, kompensatsiyalar va ijtimoiy yordamlar bo'yicha ulgurib harakat qilish juda muhim. Men bugun sizga pensionerlar iyulda pul olish uchun albatta e'tibor berishi kerak bo'lgan 5 ta narsani so'tdi. Tushunarli va amaliy qilib tushuntirib beraman. Bu ma'lumot har bir pensioner ota-onasi bor farzandlarga, nogironligi bo'lgan fuqarolarga va boquvchisini yo'qotgan oilalarga tegishli bo'lishi mumkin. Shuning uchun hoziroq kanalga obuna bo'ling. Videoga like bosing va oxirigacha ko'ring. Chunki bitta hujjat yoki bitta ariza kechiksa, odam bir necha 100 ming so'm, ba'zan undan ham ko'proq puldan quruq qolishi mumkin. Avvalo masalaning ildizini tushunib olaylik. Oldin ko'pchilik pensionerlar shunday o'ylardi. Pensiya tayinlangan bo'lsa, davlat o'zi hammasini hisoblaydi, o'zi oshiradi, o'zi to'laydi. Men hech qayerga bormasam ham bo'ladi. Qisman bu to'g'ri. Chunki asosiy pensiya har oy belgilangan tartibda kartaga yoki naqd shaklda yetkaziladi. Lekin bugungi tizimda hamma narsa avtomatik ishlaydi deb o'tirish xato. Chunki ish staji qo'shilishi, ish haqi ma'lumotlari aniqlanishi, nogironlik guruhi, parvarish puli, yolg'iz keksalarga yordam, kommunal kompensatsiya, dafn puli, o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki boshqa ijtimoiy to'lovlar bo'yicha ko'pincha pensionerning o'zi yoki uning yaqinlari murojaat qilishi kerak bo'ladi. Yana bir muhim o'zgarish shuki, hozir ma'lumotlar turli bazalar orqali tekshiriladi. Ya'ni pasport ma'lumoti, yashash manzili, bank karta raqami, ish staji, avval ishlagan tashkilotlar, nogironlik to'g'risidagi ma'lumot, oilaviy holat, hatto ayrim hollarda kommunal yoki ijtimoiy reyestr ma'lumotlari solishtiriladi. Agar bir joyda xato bo'lsa, masalan familiya eski pasportdagidek qolgan bo'lsa, karta muddati tugagan bo'lsa, yashash manzili yangilanmagan bo'lsa, to'lov kechikishi mumkin. Shuning uchun iyul oyida pensioner uchun eng asosiy vazifa o'z huquqini tekshirish, hujjatini tartibga keltirish va kerakli arizani vaqtida topshirish. Men ko'p pensionerlar bilan gaplashganimda shuni ko'raman. Odam pensiyaga chiqqan 3 yil, 5 yil, hatto 10 yil bo'lgan, lekin o'z pensiyasi qanday hisoblanganini bir marta ham tekshirtirmagan. Natijada ba'zan ish stajining bir qismi kirmay qoladi. Arxivdan olingan ish haqi ma'lumoti hisobga olinmaydi. Yoki ilgari topilmagan hujjat keyin topilgan bo'lsa ham odam murojaat qilmagani uchun pensiya oshmay yuradi. Masalan, bir ayol 1930 yillarda tikuv fabrikasida 8 yil ishlagan, keyin farzand tarbiyasi bilan uyda bo'lgan, keyin yana maktabda texnik xodim bo'lib ishlagan. Pensiyaga chiqqanda fabrikadagi arxiv hujjati topilmagani uchun faqat keyingi ishlar hisoblangan. Oradan 2 yil o'tib, eski mehnat daftarchasi nusxasi va arxiv ma'lumoti topildi. Agar u ayol pensiya jamg'armasiga ariza bersa, staj qo'shilishi va pensiyasi qayta ko'rilishi mumkin. Bu har oy 1 ming so'm bo'ladimi, 2 ming so'm bo'ladimi? Aniq holatga bog'liq. Lekin o'ylab ko'ring, oyga 1 ming so'm qo'shimcha bo'lsa, 1 yilda 1 million 800 ming so'm degani. Yana bir misol. Erkak kishi pensiyaga chiqqandan keyin ham 2 yil rasmiy ishlagan. Ko'pchilik men pensiyadaman, ishlagan pulim pensiyaga ta'sir qilmaydi deb o'ylaydi. Aslida ayrim holatlarda qo'shimcha ish staji va sug'urta badallari bo'yicha qayta hisoblash imkoniyati bo'lishi mumkin. Buning uchun odam o'zidan o'zi kutib o'tirmasligi, tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga borib, mening pensiyamni qayta hisoblash imkoniyati bormi? Oxirgi ishlagan davrim kiritilganmi? deb yozma yoki elektron murojaat qilish kerak. Kimlar aynan shu masalada xavotir olish kerak? Birinchidan, mehnat daftarchasi eski korxonalar, kolxoz, sovxoz, zavod, fabrika, qurilish tashkiloti, maktab, bog'cha, shifoxona yoki boshqa idoralarda ishlagan davri bor pensionerlar. Ikkinchidan, pensiyaga chiqqanda hujjat topilmadi degan javob olganlar. Uchinchidan, pensiyaga chiqqandan keyin rasmiy ishlaganlar. To'rtinchidan, ayollar orasida farzand parvarishi davri, dekret va boshqa ijtimoiy davrlar to'g'ri kiritilmaganini bilmaydiganlar. Kim xavotir olmasa bo'ladi. Agar yaqinda pensiya tayinlangan bo'lsa, barcha hujjatlarni o'zingiz tekshirib, yozma hisob-kitobni olgan bo'lsangiz va hech qanday qo'shimcha staj yoki yangi hujjat topilmagan bo'lsa, shoshilinch xavotirga o'rin yo'q. Lekin baribir bir marta tekshirtirish zarar qilmaydi. Bu juda oddiy ko'rinadi.
Lekin amalda eng ko'p muammo shu yerda chiqadi. Pensionerning kartasi muddati tugagan bo'ladi. Karta bloklangan bo'ladi. Telefon raqami boshqa odam nomida bo'ladi. Bank ilovasiga kira olmaydi. Yoki pensiya eski hisob raqamiga tushayotgan bo'ladi. Odam esa nega pulim tushmadi deb pochtaga, bankka, pensiya jamg'armasiga qatnaydi. Aslida muammo bitta, to'lov rekvizitlari tartibga keltirilmagan. Masalan, Taxonning pensiyasi har oyning boshida kartaga tushadi. Iyun oyida kartaning amal qilish muddati tugadi, lekin u buni ko'rmadi. Iyulda pensiya kelmadi. Bank yangi karta oling deydi. Pensiya jamg'armasi to'lov qaytgan bo'lishi mumkin deydi. Natijada odam 17-15 kun asabiylashadi. Agar u iyul boshida bankka borib karta muddatini tekshirganida, yangi kartani olib kerak bo'lsa rekvizitni yangilaganida. Bunday kechikish bo'lmasdi. Yana bir vaziyat. Onaxonning pensiya kartasi farzandining telefon raqamiga ulangan. Farzand boshqa shaharda ishlaydi. SMS xabarlar unga boradi. Onaxon balansini bilmaydi. Pul tushgan-tushmaganini aniqlay olmaydi. Bu ham xavfli. Chunki pensioner o'z pulini o'zi nazorat qilishi kerak. Men har doim shuni maslahat beraman. Karta pensioner nomida bo'lsin. Telefon raqami ham imkon qadar pensioner yoki doim yonida bo'ladigan ishonchli odam nazoratida bo'lsin. Lekin ishonch degan nazoratsizlik degani emas. Har oy pul tushganini tekshirish, yechilgan summalarni ko'rish. Begona operatsiya bo'lsa, bankka darhol murojaat qilish kerak. Bu masalada kimlar albatta harakat qilishi kerak? Kartasi muddati iyul yoki avgustda tugaydiganlar, yaqinda pasport yoki ID karta almashtirganlar, yashash manzilini o'zgartirganlar, bank kartasini yo'qotgan yoki yangisini olganlar, pensiyani naqd oladigan bo'lib, endi kartaga o'tkazmoqchi bo'lganlar. Shuningdek, nogironligi yoki yoshi sabab bankka bora olmaydigan pensionerlar yaqinlari orqali qonuniy vakillik, ishonchnoma yoki bankning masofaviy xizmatlari haqida so'rab ko'rishi kerak. Ko'pchilik pensioner faqat pensiya bor, boshqa yordam yo'q deb o'ylaydi. Aslida kam ta'minlangan, yolg'iz yashovchi, nogironligi bo'lgan, parvarishga muhtoj, dori-darmon xarajati ko'p bo'lgan yoki og'ir oilaviy vaziyatga tushgan pensionerlar uchun turli ijtimoiy yordam mexanizmlari mavjud bo'lishi mumkin. Bular hududga, amaldagi tartibga, oilaning daromadiga, mahalla xulosasiga va tegishli idoralar tekshiruviga bog'liq. Muhimi shuki, bu yordamlarning ko'pi avtomatik kelmaydi. Ariza, hujjat va asos kerak bo'ladi. Masalan, yolg'iz yashaydigan 72 yoshli onaxon bor. Pensiyasi 900 ming so'm atrofida bo'lsin. Uyning kommunal to'lovi, dori-darmon, oziq-ovqat, transport xarajati bor. Farzandlari yo'q yoki yordam bera olmaydi. Bunday holatda u mahallaga murojaat qilib ijtimoiy yordam, oziq-ovqat yordami, moddiy ko'mak yoki boshqa mavjud dasturlar bo'yicha ro'yxatga olinishi mumkinligini so'rashi kerak. Mahalla sizga hech narsa yo'q desa ham odam og'zaki gap bilan to'xtamasin. Qaysi tartib asosida rad etilyapti, qanday hujjat yetishmayapti, men qayerga murojaat qilishim kerak deb aniq so'rasin. Yana bir misol. Pensioni erkak jarrohlik amaliyotidan chiqqan, dori-darmonga oyiga 400 ming so'm ketadi. Pensiyasi 1 million 200 ming so'm bo'lsa ham, real hayotda bu pul yetmasligi mumkin. Agar u tibbiy hujjat, shifokor tavsiyasi, dorilar ro'yxati, xarajat cheklarini yig'ib qo'ysa, mahalla yoki ijtimoiy himoya organlariga moddiy yordam so'rab murojaat qilganda isbotli gapiradi. Menga yordam kerak deyish boshqa. Mana tashxis, mana retsept, mana xarajat, mana daromadim deyish boshqa. Ikkinchi holatda arza jiddiyroq ko'riladi. Bu yerda eng katta xato nimada? Pensionerlar uyat qiladi. Men yordam so'ramayman, bolalarim bor. Mahalladagilar nima deydi? Baribir berishmaydi deb o'tiradi. Men ekspert sifatida shuni aytaman. Qonuniy yordamni so'rash uyat emas. Bu sadaqa emas. Bu davlat va jamiyat tomonidan belgilangan ijtimoiy himoya mexanizmi. Agar odam haqiqatan muhtoj bo'lsa, o'z huquqini talab qilishi kerak. Iyul oyida ayniqsa nogironlik muddati tugaydigan, tibbiy ko'rikdan qayta o'tish kerak bo'lgan yoki parvarishga muhtojligi bo'yicha hujjati yangilanishi lozim bo'lgan pensionerlar juda ehtiyot bo'lish kerak. Chunki bunday to'lovlarda muddat muhim. Hujjat muddati tugadi, lekin odam bir oy kech bordi. Natijada to'lov to'xtab qolishi yoki kechikishi mumkin. Keyin uni tiklash uchun yana ariza, yana tekshiruv, yana vaqt ketadi. Masalan, aygi guruh nogironligi bo'lgan pensionerning tibbiy xulosasi iyul oxirigacha amal qiladi. U hali vaqt bor deb yuradi. Iyul oxirida shifokorga boradi, lekin navbat tahlil komissiya sanasi hujjat tayyorlanishi cho'ziladi. Avgustda to'lov to'xtaydi.
Odam esa dori-darmon olishi kerak, ijarasi yoki kommunali bor. Shuning uchun bunday hujjatlar bo'yicha eng to'g'ri yo'l muddat tugashidan kamida 20-30 kun oldin oilaviy poliklinikaga murojaat qilish. Kerakli tahlillarni topshirish, shifokor yo'llanmasini olish va komissiya sanasini aniqlashtirish. Parvarish masalasida ham ko'p noaniqlik bor. Yoshi katta, o'zi yura olmaydigan, doimiy yordamga muhtoj pensioner bo'lsa, uning yaqinlari parvarish bo'yicha qanday to'lov yoki yordam bor deb so'rash kerak. Hamma holatda pul beriladi deb aytish noto'g'ri. Chunki bu aniq qonuniy mezonlarga bog'liq. Lekin so'ramaslik yanada noto'g'ri. Chunki ayrim oilalar yillar davomida bobosi yoki buvisiga qaraydi. Lekin parvarish hujjati, nogironlik guruhi, tibbiy xulosa, ijtimoiy xizmatga ehtiyoj bor yo'qligini bir marta ham rasmiylashtirmaydi. Natijada ularga tegishli bo'lishi mumkin bo'lgan yordamdan foydalana olmaydi. Tibbiy hujjatlarda yana bir nozik nuqta bor. Tashxisni og'zaki aytish yetarli emas. Shifokor ko'rigidan o'tganlik, kasallik tarixi, tahlillar, rentgen yoki boshqa tekshiruv natijalari, retseptlar, doimiy dori qabul qilish zarurati yozma bo'lishi kerak. Agar pensionerning holati og'irlashgan bo'lsa, masalan, avval o'zi yurgan bo'lsa, endi yura olmayotgan bo'lsa, avval yengil yordam kerak bo'lgan bo'lsa, endi doimiy parvarish kerak bo'lsa, buni hujjatlashtirish zarur. Chunki idora his tuyg'u emas, hujjatga qaraydi. 5-narsa meros, vafot etgan pensioner puli. Dafn nafaqasi va boquvchisini yo'qotganlik masalasini bilib olish. Bu mavzu og'ir, lekin hayotiy. Ko'plab oilalar yaqinini yo'qotgandan keyin qayg'u ichida yuradi va ayrim to'lovlar haqida bilmaydi. Vafot etgan pensionerning olinmay qolgan pensiyasi, dafn bilan bog'liq nafaqa yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi masalalarda muddat va hujjat juda muhim bo'lishi mumkin. Shuning uchun iyul oyida oilada yaqinda vafot holat bo'lgan bo'lsa yoki pensioner og'ir kasal bo'lib, oila hujjatlarini tartibga solish kerak bo'lsa, buni kechiktirmaslik kerak. Masalan, pensioner otaxon iyun oyining oxirida vafot etdi. Lekin iyul uchun ayrim to'lovlar oldingi oyda olinmay qolgan summa yoki dafn bilan bog'liq yordam masalasi paydo bo'lishi mumkin. Oila a'zolari buni so'rash uyat deb o'ylamasligi kerak. Dafn xarajatlari juda katta. Kafan, transport, qabriston, marosim, qarindoshlar kelishi boshqa xarajatlar. Agar qonuniy dafn nafaqasi yoki olinmay qolgan pensiya bo'lsa, bu oilaga real yordam beradi. Buning uchun o'lim haqidagi guvohnoma, marhumning hujjatlari, murojaat qilayotgan shaxsning pasporti, qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar, bank rekvizitlari kerak bo'lishi mumkin. Boquvchisini yo'qotganlik masalasida esa ayniqsa voyaga yetmagan bolalar, o'qiyotgan farzandlar, mehnatga layoqatsiz oila a'zolari e'tiborli bo'lishi kerak. Agar oiladagi asosiy daromad keltiruvchi odam vafot etgan bo'lsa, ayrim oila a'zolari boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yoki nafaqasiga haqli bo'lishi mumkin. Bu faqat pensionerlar uchun emas, lekin pensioner oilalarida ham uchraydi. Masalan, pensioner bu nevarasini boqayotgan bo'lsa, bolaning ota-onasi yo'q yoki biri vafot etgan bo'lsa, hujjatlar alohida tekshirilishi kerak. Har bir holat individual. Shuning uchun pensiya jamg'armasi bo'limiga borib aniq javob olish zarur. Endi qoidalar ichidagi istisnolar va ko'pchilik bilmaydigan nozik joylarga o'tamiz. Birinchi nozik nuqta. Hamma ariza ham bir kunda hal bo'lmaydi. Odam bugun bordim, ertaga pul tushmadi deb xafa bo'lmasin. Ayrim arizalar tekshiriladi. Ma'lumotlar bazadan olinadi. Arxiv so'rovi yuboriladi. Komissiya xulosasi kerak bo'ladi. Shuning uchun iyulda ulgurish degani faqat pulni iyulda olish emas, balki arizani vaqtida berib huquqni yo'qotmaslik degani ham bo'lishi mumkin. Ikkinchi nozik nuqta. Og'zaki javobga ishonib qolmang. Sizga tushmaydi. Sizga berilmaydi. Kerak emas. Keyin keling degan gaplar ko'p bo'ladi. Men bunday vaziyatda doim aytaman. Xodim bilan tortishmang, lekin aniq va madaniyatli bo'ling. Iltimos, menga qaysi hujjat yetishmayotganini ayting. Arizamni qabul qilib, ro'yxat raqamini bering. Rad javobi bo'lsa, yozma shaklida bering deb so'rang. Yozma murojaat bo'lsa, uni kuzatish, yuqori tashkilotga shikoyat qilish yoki xatoni tuzatish osonroq bo'ladi. Uchinchi nozik nuqta, hujjatlardagi bitta harf ham muammo bo'lishi mumkin. Masalan, pasportda Karimova, mehnat daftarchasida Karimova M, nikoh guvohnomasida boshqa familiya, arxiv ma'lumotida otasining ismi boshqacha yozilgan bo'lsa, idora qo'shimcha tasdiq so'rashi mumkin. Ayniqsa ayollarda familiya almashgan. Eski hujjatlar kirilda, yangi hujjatlar lotinda bo'lgan holatlar ko'p.
Bunday vaziyatda nikoh guvohnomasi, familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat, arxiv ma'lumoti va kerak bo'lsa sud orqali faktni tasdiqlash masalasi paydo bo'ladi. Bu murakkab tuyuladi, lekin vaqtida boshlasangiz hal bo'ladi. 4-nozik nuqta. Farzandlarim bor degani avtomatik ravishda yordam berilmaydi degani emas, lekin daromad va oilaviy ahvol tekshirilishi mumkin. Ayrim yordamlar oilaning umumiy daromadiga bog'liq bo'ladi. Agar pensioner yolg'iz yashasa, alohida ro'yxatda tursa, farzandlari boshqa joyda yashasa, real yordam bermasa, bularning hammasi izohlanishi kerak. Boshqa tomondan pensioner farzandlari bilan yashasa, uyda bir nechta ishlaydigan odam bo'lsa, ba'zi yordamlar berilmasligi mumkin. Shuning uchun har bir holatda shaxsiy vaziyat muhim. 5-nozik nuqta. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Iyulda pensionerlarga katta pul tarqatilyapti. Kartangiz raqamini bering. SMS kodini ayting. Pul tushirib beramiz. Pensiyangizni oshirib beraman. Oldindan xizmat haqi bering degan gaplarga ishonmang. Hech bir rasmiy idora sizdan telefon orqali SMS kod so'ramaydi. Bank karta paroli, PIN kod. SMS tasdiqlash kodi hech kimga berilmaydi. Agar kimdir pul va'da qilib karta ma'lumotini so'rasa, darhol suhbatni to'xtating. Pensiya, nafaqa, yordam masalalari faqat rasmiy idora, mypkgut.uz, pensiya jamg'armasi mahalla, bank yoki ijtimoiy himoya organlari orqali tekshiriladi. Endi eng amaliy qism, pensioner iyulda aniq nima qilishi kerak? Men sizga oddiy ro'yxat beraman. Birinchi qadam, hujjatlaringizni bir joyga yig'ing. Pasport yoki ID karta. Pensiya guvohnomasi bo'lsa, u mehnat daftarchasi, eski ish joylaridan ma'lumotnomalar, arxiv hujjatlari, nikoh yoki familiya o'zgarishi haqidagi hujjatlar, nogironlik xulosasi, tibbiy ma'lumotlar, bank karta rekvizitlari. Yashash manzili bo'yicha hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. Hujjatni yig'ishdan maqsad shuki, idoraga borganda uyda qolib ketibdi deb yana qaytib yurmaslik. Ikkinchi qadam, pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki mypkgov. Uz orqali murojaat qiling. Savolni aniq qo'ying. Mening pensiyam to'g'ri hisoblanganmi? Qo'shimcha ish stajimni kiritish mumkinmi? Pensiyaga chiqqandan keyingi ishlagan davrim hisobga olinganmi? Menga qanday qo'shimcha to'lov yoki kompensatsiya tegishli bo'lishi mumkin? Shunchaki pul bormi demang. Aniq savol bersangiz, aniq javob olish imkoniyati oshadi. 3-qadam. Bankka boring yoki telefon orqali rasmiy kol markazidan kartangiz holatini tekshiring. Karta muddati, blok bor yo'qligi, hisob raqam faolmi? SMS xabarnoma ulanganmi? Pensiya tushadigan karta aynan sizniki ekanini aniqlang. Agar pensioner yura olmasa, bankdan uyga xizmat, ishonchnoma yoki vakil orqali xizmat olish tartibini so'rang. Lekin hujjatlarni hech qachon begona odamga bermang. 4-qadam, mahallaga yoki ijtimoiy himoya mas'ullariga boring. Agar yolg'iz yashasangiz, daromadingiz kam bo'lsa, nogironligingiz bo'lsa, dori-darmon xarajatlaringiz ko'p bo'lsa, uy sharoitingiz og'ir bo'lsa, buni yozma arizada ko'rsating. Arizada his-tuyg'uni emas, faktni yozing. Men falon yoshdaman, pensiyam falon so'm, oyiga dori-darmonga taxminan falon so'm sarflayman, yolg'iz yashayman, kommunal xarajatlarim bor, moddiy yordam masalasini ko'rib chiqishingizni so'rayman. Iloji bo'lsa, tibbiy hujjat va chek nusxalarini qo'shing. 5-qadam. Nogironlik yoki tibbiy hujjat muddati tugayotgan bo'lsa, darhol poliklinikaga murojaat qiling. Komissiya qachon kiraman? Qaysi tahlillar kerak? Qaysi shifokorlardan o'taman? Xulosa qachon tayyor bo'ladi deb yozib oling. Yosh katta odam unutib qo'yishi mumkin. Shuning uchun farzandlari yoki yaqinlari yonida daftar tutib sanalarni belgilab qo'ysin. 6-qadam. Har bir murojaatdan nusxa yoki ro'yxat raqamini oling. Bu juda muhim. Arizani berdingizmi, uning raqami bo'lsin, qabul qilgan sana bo'lsin. Qaysi xodim qabul qilgani ma'lum bo'lsin. Elektron murojaat qilgan bo'lsangiz, screenshot yoki ariza raqamini saqlab qo'ying. Chunki keyin bizga kelmagan degan holat bo'lmasligi uchun sizda dalil bo'ladi. Men yana bir maslahat beraman. Pensionerlar bu ishlarni yolg'iz qilmasin. Agar ko'zi yaxshi ko'rmasa, eshitish qiyin bo'lsa, hujjatni tushunmasa, farzandi, nevarasi, qo'shnisi yoki ishonchli qarindoshidan yordam so'rasin. Lekin yordam berayotgan odam ham mas'uliyatli bo'lishi kerak. Pensionerining kartasini olib, pulini o'zi ishlatib yuborish, SMS kodlarini o'z telefoniga ulab olish, hujjatni yashirish kabi holatlar afsuski uchraydi. Shuning uchun ishonchli yordam, lekin ochiq nazorat bo'lishi kerak. Bugungi gaplarning eng asosiy xulosasi shuki, iyul oyida pensionerlar 5 narsani kechiktirmaslik kerak.
Birinchisi, pensiyani qayta hisoblash imkoniyatini tekshirish. Ikkinchisi, bank karta va to'lov ma'lumotlarini tartibga keltirish. Uchinchisi, ijtimoiy yordam va kompensatsiyalar bo'yicha ariza berish. To'rtinchisi, nogironlik, parvarish va tibbiy xulosalarni vaqtida yangilash. Beshinchisi, vafot etgan pensioner puli, dafn nafaqasi va boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha huquqlarini bilish. Men sizlardan iltimos qilaman. Bu videoni faqat o'zingiz uchun emas, ota-onangiz, buvinggiz, bobongiz, qo'shningiz, mahallangizdagi yolg'iz pensionerlar uchun ham eslab qoling. Ba'zan bitta odamning aytgan maslahati boshqa bir keksaning pulini, huquqini va asabini saqlab qoladi. Agar sizda shunday holat bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozing. Pensiyangiz qayta hisoblanganmi? Moddiy yordam olganmisiz? Karta yoki hujjat sabab pul kechikkanmi? Fikringiz boshqalarga ham foyda beradi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Men esa keyingi videolarda pensionerlar uchun yana eng muhim amaliya va pulga ta'sir qiladigan ma'lumotlarni tushuntirib berishda davom etaman.